07 ishqibozlari, bitta layk bosib bersinlar. Детейлинг xonamizda полировка xizmatimizga 07 olib qo'ygandik. До va после holatini bitta ko'rsatib o'taman. Bahoni o'zlaring berasizlar. До holati, qaranglar, quyosh umuman ko'ringani yo'q mana yerda. Quyosh ko'zda olyapti bor. Bir слой da o'zi zuluk bo'lib chiqyapti bor, akalar. Bitgandan keyin, uch этап li o'tganimizdan keyin вообще bor, царапина, chiziqlar umuman qolmaydi. Akalarimiz boshqacha mehr berishyapti mashinalarga borib. Biz ham o'z hissamizni qo'shamiz hamisha. Bo'g'ilib ketgan ekan. Так, polni ishlab chiqqanmiz. Mana shu holatdan mana shu holatga olib kelib berguncha shu этап li mehrimizni beramiz. Mana маты bo'lib turibdi, hech nima ko'rinmaydi. Nima holatga kelasizlar? O'zim ko'ryapman. Xizmatlar bo'yicha aloqaga chiqib kelaverasizlar. Ramazonga aksiya qilmayapsiz degan akalarimiz. Aksiyani ochiq oydin emas, sekin o'zlari qilyapmiz.